Assalomu alaykum do'stlar. A'lo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda siz hayotingiz davomida birinchi marta ko'radigan narsalar haqida bo'ladiki, ularni ko'rib hayratda qolishingiz aniq. Shuning uchun videoga like bosib, oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Marhamat, tomosha qiling. Check the mic and make sure it sound right. Bir qarashda bu narsa eski binoning katta yorug'iga o'xshaydi, ammo yaqinlashsangiz, hammasi keskin o'zgaradi. Aslida bu ispaniyalik rassom Snikin Pech Santander ko'chalaridan birida chizgan aql bovar qilmaydigan rasm. Ba'zi odamlar internetda mashhurlikka erishish uchun nimalarni o'ylab topishmaydi. Masalan, bu qiz to'siqlarni g'ayrioddiy tarzda yengish qobiliyati tufayli butun dunyoga tanilgan. U otlarning xatti-harakatlaridan ilhomlangan. O'zining triklari uchun qiz hatto ot sporti musobaqalarida ishlatiladigan to'siqlarni tanlaydi. Bundan tashqari, unga g'ayrioddiy ko'rinishlarni tayyorlash uchun 5 yildan ko'proq vaqt kerak bo'ldi. Bu yigit o'zining g'ayrioddiy qobiliyati bilan hammani hayratda qoldirdi. Bir sigirni deb shuncha probka bo'lganini hech bir ko'rganmisiz? Ushbu ajoyib ixtiroga qarang. Itlar ham yotganda odamlarga o'xshab tush ko'radi ekan. Ishonmaysizmi? Unda o'zingiz ko'rib oling. Ushbu g'ayrioddiy kadr makrosyomka tufayli olingan. Yomg'irdan keyin ko'zidan suv tomchilarini tozalaydigan ninachini ko'rinishi. Ko'p odamlar kapsuladagi tabletkalar faqat ba'zi maxsus farmatsevtika mashinalari yordamida ishlab chiqarilgan deb noto'g'ri o'ylashadi. Ha, ba'zida bu to'g'ri, ammo ba'zi sanoat sohalarida dorilar qo'lda to'planadi. Ko'rib turganingizdek, tinib tinchimagan ba'zi odamlar nimalarni o'ylab chiqarishmaydi-yov. Tanishing, bu sigirni ismi Daisy va bitta kichik nyuans. Daisy shisha toladan yasalgan, ammo bu uning hayotdan zavqlanishga va doimiy ravishda yangi taassurotlarga ega bo'lishga to'sqinlik qilmaydi deb o'ylaydi uning egasi. Ana bo'lmasam, xonani bezatish uchun juda ham qiziqarli g'oya va bundan ham qiziqarlisi shundaki, patolog va devordagi pullar haqiqiydir. Ko'rib turganingiz, bir necha 10 yillar davomida 1.5 million dollar naqd pul to'plangan Florida shtatidagi irlandiyalik bino. Hammasi bir ofitsiantkadan boshlandiki, u birinchi chivisini olganda devorga yopishtirgan. Ushbu g'oya tashrif buyuruvchilarga juda yoqdi. Ular ham o'z nomlarini pulga yozib, devorga yopishtirishlarini iltimos qilishni boshladilar va natijada ko'rib turganingizdek, yillar davomida bu yerda juda ko'p pullar to'plandi. Bu videodan keyin sizning hayotingiz albatta bir xil bo'lmaydi. Ushbu baliqning qornini qitiqlaganda shunday ko'rinadi. Ha, uning tumshug'i bor va u his tuyg'ularni umuman chetlab o'tmaydi. O'tgan yil Polshada muxlislar motokross musobaqalarida sevimli sportchilarining chiqishlarini tomosha qilish uchun 18 ta kranni ijaraga olishgan edi. (Gülüyor)
Shu bilan birga tribuna uchun chiptalar bunday uskunalarni ijaraga olishdan ancha arzonroq deb taxmin qilish qiyin emas. Xo'sh, unda nega buni muxlislar xohlashdi? Hammasi oddiy. Bu yigitlarga chipta yetmagani uchun. Chunki ijtimoiy masofadan uzoqlashtirishning yangi qoidalariga ko'ra, stadionni faqat 25% ga to'ldirish mumkin edi va bunday balandlikdan ko'rinish juda ham yaxshiroq. Ma'lum bo'lishicha, ayiqlar ham mushuklar singari xurulashni bilishar ekan. To'g'ri, bu shovqin va g'uvillash o'rtasida bo'lgan narsaga o'xshaydi. Bunday tovushni bu hayvonlarning bolalari o'zlarini xavfsiz his qilganda chiqaradilar. Jonli efirda kutilmaganda sodir bo'lgan kulgili holat. Buning qanday mumkinligini hech kim tushuna olmagan, ammo haqiqat bu fakt. Ko'rib turganimizdek, bir g'ildirakli elektro velosipeddagi yigit poyezdni bosib o'tdi. Radiatsiya darajasi yuqori bo'lganligi sababli meva jonlangandek tuyulishi mumkin. Ammo xavotir bo'lmang, bu mutant meva emas. Bu oranda o'ziga xos oltin baliqdir. Texnika shunchalik rivojlanib ketdiki, hatto it robotlarini ixtiro qilishgan. Endi esa ushbu qushga qarab, bu qanaqangi qush ekan deb hayron qolgandirsiz. Bu to'tiqushning g'ayrioddiy bir zotidir. Guidak. Bu dunyodagi eng uzoq umr ko'radigan hamda eng katta molyuska, ya'ni sudralib yuruvchi. Guidak tushunchasi hindulardan olingan va tarjimasi chuqur kovlovchidir. Ushbu jonzodlar o'zlarini qumga yetarlicha chuqur ko'mishlari mumkin. Guidakning ingichka va mo'rt qobig'i ostidan oyoq chiqib turadi. Bu esa qobig'idan 3 barobar kattaroq va oyoq uzunligi 1,5 metrdan oshiqroq namunalarni topishgan holatlar ham bo'lgan. Guidak yerga taxminan 100 santimetr chuqurlikda ko'miladi. Shunday qilib u nafaqat o'zini dengiz tubida o'rnatadi, balki yirtqichlardan ishonchli himoya oladi. Guidak butun hayotini bir joyda o'tkazadi, doimo suvni filtrlaydi va shu bilan hayot uchun zarur bo'lgan plankton va kislorod oladi. Do'stlar, agarda siz hali ham kanalimizda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, unda obuna bo'lishingiz mumkin. Inshaalloh oldinda juda ko'p qiziqarli videolarimiz chiqadi. Shuning uchun kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishlikni unutmang va yangi chiqargan videolarimiz haqida birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz.